Bugungi kunda yurtimiz iqtisodi oldingi yillarga qaraganda ancha rivojlangan. Birgina viloyatimizning o'zida deyarli barcha xonadonlarda avtotransport vositalari mavjud. Yo'llardagi serqatnovlik esa o'z-o'zidan piyoda va haydovchilarning hushyor bo'lishlarini talab qiladi. Biroq oramizda o'zi va atrofidagilarning hayotiga shunchaki qaraydiganlar ham yo'q emas. Yo'llarda sodir qilinayotgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari va qoida buzarliklarning barvaqt oldini olish maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari Urganch shahrida reyd tadbiri o'tkazdilar. Unda asosiy e'tibor hujjatsiz avtotransport boshqarish holatiga qaratildi. Yo'l patrulli xizmati inspektori to'xtatib tekshirib turdi. Yanozda transport vositasini, ya'ni hisob ma'lumotnomasi yo'q. Bu nusxasini berib tursin bizlar. Qarab ko'ramamasmi? Transport vositangizdan davlat raqam belgisi kelib tursin. Buni ham nusxasında ko'rdikmiz, muddati o'tib ketgan lekin. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan vaqtinchalik jarimani ko'tarmoqda. Transport vositasini davlat raqam belgisi boshqarib kelayotganingiz uchun to'xtatib turibmiz. Hujjatlarni so'rab turibmiz, taqdim qilolmaysiz. Bormi hujjatlaringiz? Hozir yo'q. Yoningizda yo'qmi? Hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emasligini yaxshi bilasiz, axir, to'g'rimi? Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Hurmatli haydovchi, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bormi haydovchilik guvohnomangiz? Haydovchilik guvohnomangiz ham yoningizda. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Shunchalik targ'ibot tashviqot qilib turibmiz, lekin shunga qaramasdan qoida buzarlik sodir qilib tursiz. E'tiborli bo'ling. Hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-ku. O'zingiz ham yaxshi bilasiz, to'g'rimi? Shunchalik aytib turibmiz, shunchalik tushuntirib turibmiz. Yoningizda yo'q-ku, taqdim qila olmaysiz-ku. Yo'q. Bo'lmasa shu yerda tursam, men borib aytaman, bir adam yadimman. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib, hujjatlaringizni so'rab turdi. Taqdim qila olmaysiz, hurmatli haydovchi. Shu darajada befarqsiz, hatto transport vositasini boshqarishdan oldin tegishli hujjatlarsiz yo'lga chiqqansiz. Yo'q, to'g'ri, men endi bir sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimaga qo'yiladi. Kimlar uchundir qaysidir qoida buzarliklar oddiy holat tuyulishi mumkin. Ammo belgilangan qoidalarning har biri piyoda va haydovchining xavfsizligini ta'minlovchi qaysidir omillarga asoslanib joriy qilingan. O'tkazilgan reyd tadbiri davomida aniqlangan qoida buzarliklar yuzasidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchilarga yo'llarda to'g'ri harakatlanish qoidalari bo'yicha qat'iy tushuntirishlar berildi. Viloyatimiz hududlari bo'ylab reyd tadbirlari davom etadi.